ozbekiston republikasi prezidenti huzuridag davlat bohqaruv akademiyasida o'qishga qabul qilinganimizda suhbat bo'lgan savol bo'lganda tasavvur qiling sizga hokimlikni bersa eplaysizmi degan savol berilganda bu endi balki o'shanda adaptatsiya bo'lgandir balki ular bilib berishgandir man uni bilmayman balki shunchaki tasodif bo'lgandir o'sha savol bo'lgan manga o'shanda man aytgan qo'rqmayman faqat bitta narsa haqida xavotir qilasiz xalq sizni qabul qilishida xalq qanday o'sha sizni tuman yetakchisi tumanni rahbari tumanni lideri deb qabul qiladimi yo'qmi shuni o'ylaysiz faqat onam o'qituvchi bo'lgan otam rahmatli zavodda ishchi bo'lgan ham ziyoli oilani farzandiman bobom rahmatli ham ziyoli bo'lganlar shoir bo'lganlar el yurt hurmati ordenini olganlar lekin o'qituvchi bo'lganlar roddiy o'qituvchi bo'lgan hamma qarindoshlarimiz biz oddiy oilada chiqqanmiz bir yolg'iz o'g'il bo'lganman oilada maktabga olti yoshda borganman keyin o'sha o'n <simitation> birinchi o'sha o'n <simitation> bir yillik ta'lim tizimi edi o'sha oxirgi yillardan bo'lib institutga hujjat topshirib byudjetga kirgan o'n olti yoshimda yigirma yoshimda institutni qizil diplom bilan bitirdim qishloqda bolasi bo'lganman o'sha otam uchinchi kursligimda vafot etgan iqtisodiyot bosh boshqarmasi vilya iqtisodiyot bosh boshqarmasiga bizni praktikaga jo'natishdi baribir man ertaga narpe tumaniga endi ishga qaytaman hech ba'lasa shu yerda samarqand sharoiti viloyat darajasidanimadir 'rgaib qolay deb qiziqqanmanda shu ertadan kechgacha o'sha yerda bo'lganman to'g'risi amoliyot oxirigacha o'tagan ish o'rgandik keyin o'qishimiz tugadi diplomimizni oldik o'sha yerda ishga olib qolishdi o'zlari onam shu man uchun ko'proq mashudan voz kechib o'sha yerda ishga olib qolishganda ham anam mansa chidayman o'sha yerda bo'lsang bo'ldi degan o'shani mas'uliyati ham bo'lgan menda rost do'stlarim bilan o'rtoqlarim bilan o'rtamizda qon qarindosh bilan to'y ma'rakalardan o'sha vaqtda man ayni yigirma yoshimda ayni yosh yigit o'ynaydigan yoshda o'sha kabinetni o'sha tizimga o'sha vaqtda tushib o'tib ishlab boshlaganman ishimni kechqurun uxlaysiz ux ux behalovatroq bo'lasiz qayeradir sel o'chyaptimi qayedadir yomg'iq yetgan bo'lsa endi biza tog'li yo'llar bor sel toshyapti kan jinoyatchilik odamlar tinch bo'larkani kimdir jinoyat qilib qo'ymaydimi katta trasa o'tgan etti bizdan o'tgan o bo'lmaydimi degan vaziyatlar <laughs> bo'ladi hayotid hozir ko'p joylarda uchrashamiz fuqarolarni qabul qilamiz xalq bilan uchrashamiz ko'pchilik fuqarolarni qabul qilolmaymanda unaqa edi bunaqa edi yoki nimanidir berib nimanidir hal qilish kerak yoki nimagadir kimnidir o'rtaga qo'yish kerak man o'sharni ko'rsam to'g'risi nima deydi vujurim qaynab ketadida juda ko'p jarayon bo'ladi masalan qiziqqonlik bilan keladi asabiylashib keladi yoki bir haqiqatdan ham bir oilaviy masalasi bilan keladi juda ko'p jarayon bilan keladi hammasiga albatta bosiqlik bilan eshitmasangiz bo'lmaydi og'ir oiq endi uni vaqt ko'rsatadi preni masuliyati lavozim mas'uliyati bu Shuni iloji yo'q endi odamlar bilan bosiq bilan ishlar, bosiq bilan ishlamasak bo'lmaydi aql bilan ishlamasak bo'lmaydi balki aytyapsizku aqlli emasiz balki aqlli bo'lmagan bo'lsakgina aqlli bo'lishga majburmiz narfaliklar sodda tanti mard odamlar narpaliklar hamma narsaga chidaydi buni davlatimiz rahbari ham o'tgan yig'ilishlarni birida narpay haqida so'zlagan shu gapni aytgan narpayliklar hamma narsaga chidaydi issiqqa chidaydi sovuqqa chidaydi yaxshiga chidaydi yomonga chidaydi achchiq gapga shirin gapga chidaydi lekin bitta narsaga chidayolmaydi adolatsizlikka chiolmayi xalqqa ishonish kerak xalq tushunadi xalq harakat qilsangiz xalqqa to'g'ri boshida qisqa tushunmovchilik bo'lishi mumkin lekin hech qachon xalq unutmaydi qilgan harakatni ham qilgan mehnatini ham haligacha yo'q <laughs> man ishongan kimdirga suyanmayman avval xudoga suyanaman mehnatim bilan rahbarlarga ishonaman